Tarix o'tmish haqidagi fan. Odamzod va o'tmishda u bilan bog'liq bo'lgan hamma narsa tarixning diqqat markazida turadi. O'tmish har soniyada kelib, ayni lahzaning o'rnini egallaydi. Hozir ro'y berayotgan voqealarni kelajakda tarixchilar o'rgansa ajab emas. Chunki har lahza, har on va aynan o'sha pallada sodir bo'lgan har bir hodisa tarixda qoladida. Yangilikdan boxabar odam dunyodan boxabar. Xabar ma'lumotni bilgan dunyoni biladi. Axborotga egalik qilgan odam dunyoga ham egalik qiladi. Bu iboralarni ko'pchilik eshitgan albatta. Axborotga egalik qilgan dunyoga ham egalik qilishi esa Yevropalik bankirlar sulolasi Rothschildlarning yangiliklardan hammadan avval xabar topish istagi tufayli mashhur bo'lgani e'tirof etiladi. Bu istak hamda ularning xat-xabar tashuvchi kaptar boqib ko'paytirishdek yagona sevimli mashg'uloti bir gal Rothschildlarga mo'may daromad olishga yordam bergandi. Voqea 1815 yilda Napoleonning g'olibona qaytishidan so'ng fond birjalari Waterloo jangining hal qiluvchi natijasini kutayotgan kezda sodir bo'lgan edi. Aka-uka Rothschildlar ham kutib turishardi. Shimoliy g'arbiy Yevropada o'z kaptarxonalarini oldindan kaptarga to'ldirgancha Nathan Londonda, Yakov esa Parijda. Jang avvalida Napoleonning qo'li baland keldi. Bu haqda Londonga xabar berildi. Ammo kuzatuvchilar Wellingtonning qo'shiniga Blücherning Prussiyadagi harbiy birikmasi yordamga kelishi jang natijasini hal qilishini bilmagan. Napoleon mag'lub bo'ldi. Bu haqda shifrlangan xabar shoshilinch ravishda kaptarlar bilan Rothschildlarga yuborildi. Ertalab Nathan Napoleon jangda zafar quchganidan qattiq xafa, o'z aksiyalarini sota boshladi. Parijda Yakov ham xuddi shunday yo'l tutdi. Birjada sarosima boshlandi. Axir yangiliklardan hammadan oldin xabar topuvchi Rothschildlar qimmatbaho qog'ozlarni sotayotgan edi-da. Hamma qo'lida bor aksiyani sotishga kirishdi. Angliya, Avstriya, Prussiya qimmatli qog'ozlarning narxi tushib ketdi. Bu paytda esa Rothschildlarning vakillari shu qimmatbaho qog'ozlarni suv tekinga sotib ola boshladi. 2 kun o'tgach birjada aslida Napoleon jangda mag'lub bo'lganidan xabar topishdi. Odamlar mol dunyosini boy berdi. Rothschildlar esa 40 million funt sterling ishlab, Britaniya iqtisodiyotining katta qismiga ega bo'ldi. Qissadan qissa, hali tilga olingan ibora Rothschildlar tufayli mashhur bo'lsa bo'lgandi, ammo axborotga egalik qilgan odam dunyoga ham egalik qilishini Hazrat Mir Alisher Navoiy ulardan 2.5 asr avval Erur sen shoh agar ogoh sensen, agar ogoh sensen, shoh sensen deya qayd etgani tarixda qolgan. Kleopatra qadimgi Misrning oxirgi malikasi. Qadimgi zamonning eng go'zal ayoli. Ayni paytda zo'r kosmetolog sifatida dong taratgan. Filmlarda Kleopatra benazir chiroy sohibasi sifatida aks ettiriladi. Aslida esa mana u. Alqissa, Ptolemeylar Misrga 275 yil hukmronlik qilgan. Kleopatra shu sulolaning so'nggi malikasi bo'ldi. To'liq ismi Kleopatra 7-chi. Negaki u Misr fir'avnlari oilasida shu nomga ega 7-chi ayol edi. Misr hukmdorlarining Ptolemeylar sulolasi qanday ism qo'yish haqida ko'p o'ylab o'tirmagani bor gap. Oiladagi erkaklarning aksariyatiga Ptolemey, ayollariga esa Kleopatra ismi berilardi. Faqat tartib raqami o'zgarardi xolos. Xullas, Kleopatra jozibador xonim bo'lsa-da, go'zal ayol emasdi.
Zamondoshlari uni past bo'yli, to'radan kelgan, qora mag'iz, lablari ingichka, burni katta ayol deb ta'riflaydi. Plutarxning yozishicha, Malika kinofilmlarda ko'rsatilganidek latofatli emas, lekin nutqi, o'zini tutishi, yoqimli ovozi bilan maftun etardi. Bo'lishi mumkin, biz Ptolemeylar sulolasi bilan bog'liq tarixda qolgan boshqa bir ma'lumotga urg'u bermoqchimiz. Allergiya bilan og'rigan tarixiy shaxslar ro'yxatini Fir'avn Menes boshlab bergani xususida ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Ha, ya, aytgancha Menes qadimgi Misrning birinchi sulolasi asoschisi. Xullas, Fir'avn Menes asalari chaqishi natijasida kuchli allergiya xurujidan vafot etgani qayd etiladi. Aslida esa bu ma'lumot anafilaktik shok va unga qarshi kurashish usullari haqidagi zerikarli maqolani sal qiziqarliroq qilishning ajoyib usuli edi desa bo'ladi. Uni britaniyalik podpolkovnik, havaskor arxeolog Lawrens Austin Odell tasodifiy ravishda o'ylab topdi. Odell zo'r ishtiyoq bilan buddizm, sanskritni o'rganar, Tibetda tamaddun va Buddha tug'ilgan joyni topishni orzu qilardi. Qadimgi Misr ham uning e'tiboridan chetda qolmagan. Lawrens Menes maqbarasidagi taxtachaga bitilgan yozuvni noto'g'ri tarjima qildi. Keyinchalik olimlar Odell asalari va gippopotamni ifodalovchi belgilarni adashtirib yuborganini bilgan. Qadimgi Misrning dastlabki podshohlaridan birining o'limi uydirma bo'lsa, asalari haqiqiy edi. Qadimgi Misrda asalariga hurmat ehtirom o'zgacha. Asalarilar ma'bud Ra'ning ko'z yoshlari hisoblanardi. Britaniya muzeyida saqlanadigan papirusda Ra yana yig'ladi. Mijjasidan tomgan suv yerga tushdi-da asalariga aylandi. Asalari mehnat qildi, uning ishi har xil gul-giyoh bo'ldi. Mum paydo bo'ldi, uning suvidan esa asal paydo bo'ldi deb yozilgan. Asalarichilik aynan qadimgi Misrda professional mashg'ulot turi sifatida paydo bo'lgan deb hisoblanadi. Uni buni qo'yaylikda Fir'avn Menesning o'limiga kim aybdorligiga qaytaylik. Milotdan avvalgi 3-asrning 1-yarmida, ya'ni Menesdan 2,5 asr keyin yashagan qadimgi Misrlik kohin Manefon Fir'avnni boshqa bir basavlat maxluq begemot yaralagani va u halok bo'lganini qayd etgan. Begemot ovi qadimgi Misrliklarning sevimli mashg'uloti edi. Gippopotam ovlash asnosida topilgan o'lim sharafli sanalardi. Ha, ya, aytgancha, Menes Narmer nomi bilan ham ma'lum va mashhur. Chunki Misr fir'avnlarga bir nechta ism berilgan. Dunyoda katta shahar ko'p. Pekin, Tokyo, Mexiko. Har biri o'zgacha go'zal, har biri betakror. Betakror va o'zgacha. Shu sifatni Xitoyning eng yirik shahri Chunsinga nisbatan qo'llash ayni muddao bo'ladi. Katta shaharda odam o'zini qum zarrasidek his qilsa, Chunsinda shu zarraning atomiga aylanib qolgandek bo'lasan kishi. 82 ming kvadrat kilometrdan kattaroq maydonda 31 millionga yaqin odam yashaydi. Ishonish qiyin, lekin Chunsindagi 40 qavatli uylar pastakkina binodek ko'rinadi. Chunki bu shaharda osmon o'par imorat juda ko'p. Bunaqasi boshqa hech qayerda yo'q. Bunaqasi boshqa hech bir shaharda uchramaydi. Ko'p qavatli uyning 7-8 qavatidagi bekatda poyezdga chiqsa bo'ladi.
Chunsinda yer ustida metro qurmoqchi bo'lishganda harakat yo'li bilan kesishgan turar joyni buzmaslikka qaror qilingan. 2005-yilda ishga tushgan monorels, ya'ni bir izli osma yo'l ko'p qavatli bino orqali o'tkazilib, uy ichidan ikki tomoni ochiq teshik ochilgan. Bu uyda haddan tashqari baland shovqin bo'ladi degan fikr kvartiralar narxi keskin tushishiga sabab bo'ldi. Negaki, xonadonlar tunnel bilan bir devor qo'shni, yon va pastki derazalargacha bo'lgan oraliq masofa 1 metr ham chiqmaydi. Lekin keyinchalik uy diqqatga sazovor joyga aylangach, kvartiralar narxi osmonga chiqib ketdi. Bino imoratlarning zid joylashuvi va serqatnov yo'l sababli bolalar maydonchasi osmonopar binolar tomiga ko'chirilgan. Chiqindi gaz ko'p ko'chadan farqli o'laroq tomda havo ancha toza. Manzaraga ham gap yo'q. Chunsin, Yanzi va Tianlinzan daryolari qo'shilgan joyda qad rostlab turibdi. Shahar markazida Tianlinzanning ko'kimtir toza suvi Yanzining sarg'ish loyqa suvi bilan uchrashib, aniq rangli chegara hosil qiladi. Xitoyliklarning binokorlik surati va muhandislik g'oyalari hayratga soladi. Chunsin tik tog'li hududda barpo etilgan. Shunday ekan, bir imoratning poydevori osmonopar qo'shni binoning tomi bilan baravar bo'lishi odatiy hol. Bu shaharda yo faqat tepaga, yo faqat pastga yuriladi xolos. Ammo shunga qaramay, Chunsinda tekis yo'l juda ko'p. Buning uddasidan qanday chiqishganiga aql bovar qilmaydi. Ko'p pog'onali ko'prik yo'llarini aytmaysizmi? Chunsinda 14 mingta ko'prik bor. 2009-yilda dunyodagi eng uzun ravoqsimon ko'prik Chavatsianmen ishga tushgandi. Shahar ahliga qulaylik yaratish maqsadida Chunsinda bir nechta eskalator qurilgan. Xo'sh, nima bo'pti? Eskalator har bir shaharda bor deyishga oshiqmang. Bunaqasi uchrayvermaydi. Balandligi 52 metr, uzunligi 112 metrli eskalatordan tepaga chiqish yoki pastga tushishga bor yo'g'i 3 daqiqa vaqt ketadi. Shaharda osmonopar binolar tiqilib yotibdi dedik. Tepasiga qarasang, bosh aylanadi. Bittasi ayniqsa ajoyib qilib qurilgan. Gorizontal, ya'ni yotiq osmonopar imorat, to'rtta vertikal, ya'ni tik ulkan savdo ko'ngilochar majmuaning tomiga joylashtirilgan. Mamlakatning eng yirik kitob do'konlaridan biri ham Chunsinda joylashgan. Do'konning asosiy zali oynali shiftda aks etib, kitob javonlari tugamaydigandek manzara hosil qiladi. Ha, fantaziya bobida xitoyliklar ancha ilg'or. Buning isboti sifatida shahar markazidagi oddiy bekatga o'rnatilgan ajoyib chiroqlarni e'tirof etish o'rinli bo'ladi. Smartfonidan ko'z uzmaydigan yo'lovchilar uchun maxsus yo'lak ajratilganini aytmaysizmi? Eng qizig'i, Chunsin shishali osmonopar imoratlardangina iborat emas. Bu shaharda qadimiy inshootlar ham bor. Axir shahar 3000 yil ilgari paydo bo'lgandi. Qadimda bu hududda Ba saltanati joylashgan. Ba saltanati shu saltanati bilan o'zaro raqib, tinmay jang qilardi. Miloddan avvalgi 316-yilda bu ikkala saltanatni Sin saltanati bosib olib, 314-yilda bu hududni yangi tashkil etilgan Ba okrugi tarkibiga kiritdi. Ba saltanati poytaxti Sinjou okrugning ma'muriy markazi etib tayinlandi. Chunsin qo'shaloq tantana nomi esa 1189-yilda imperator Cao Cunning 3-chi o'g'li, shu hududga avval shahzoda, ko'p o'tmay esa oliy hukmdor bo'lganida berildi. Ha, shu ikki voqea sharafiga shahar o'z nomini olgan. Ko'rgan eshitganlaringizga ilova sifatida Chunsin Chengdu shahri bilan Chijansianze qo'riqxonasi o'rtasida joylashgan. Chengdu pandalar vatani. Kino olamida shov-shuvga sabab bo'lgan avatar esa Chijansianzeda suratga olingandi. Qadimgi Yunoniston va qadimgi Rimda jarohatni o'rgimchak to'ri bilan bog'lashgan. Rim legionerlarining hayoti oson kechmaydi. T
tizzasiga kamon o'q kelib tegishi yoki biqiniga nayza sanchilishi hech gap emas. Shu bois rimliklar tarixda birinchilardan bo'lib o'z legionlarida tibbiy bo'linma tashkil qilgan. Rim legionlari miloddan avvalgi 59-yilda shakllanganini ham aytib o'taylik. Xullas, jarohatni bog'lash uchun esa oddiy mato emas, o'rgimchak to'ri ishlatilgan. Nega? O'rgimchak omad keltiradi deb hisoblangani uchun bo'lsa ajab emas. Yunonlar ham xuddi shunday yo'l tutgan. Jarohatni asal va sirka bilan artib, o'rgimchak to'ri tiqishgan. Rimning tibbiy bo'linmalariga penitsilin, antibiotiklar, toza bint keltirilmagan. Shu sababli legionerlar bir amallaganda, umuman olganda jarohatni o'rgimchak to'ri bilan bog'lash nazariy jihatdan to'g'ri desa ham bo'ladi. Olimlar o'tkazgan tadqiqot o'rgimchak to'ri qon ivishini osonlashtirishi, chunki K vitaminiga boy ekani, shikast yetgan yuzani toza saqlashga yordam berishi, kasal yuqishining oldini olishini ko'rsatdi. Odam organizmi uni qabul qiladi. Implant, ya'ni sun'iy a'zo to'qimalar yaxshi bitib ketishi uchun qo'llasa bo'ladi. Lekin gap sterillangan maxsus xonalarda o'stirilgan o'rgimchak to'ri haqida boryapti. Chordoqdan topilgan o'rgimchak to'ri shikastlangan barmoqqa o'ralsa, qoqshol orttirib olish xavfi bor. Ayrim o'rgimchaklar esa mehmonlarni qo'shtirnoq ichida zo'r samimiyat ila kutib olish uchun to'riga zahar qoplab qo'yadi. Xulosa, tarixda qolgan har qanday muolaja ham bizga to'g'ri kelavermaydi. Futbol aksariyat yaxshi ko'radigan ajoyib o'yin. Ishqibozlari son sanoqsiz, ustiga ustak qanday kasb-hunar egasi ekanining ahamiyati yo'q. Sevimli jamoa maydonga chiqsa bormi? Ha, zo'r ishtiyoq bilan tomosha qilinadigan shu ajoyib o'yin bir paytlar taqiqlangan, hatto bu haqda qonun ham bor edi. O'rta asrlarda ingliz futboli 1303-yilda paydo bo'lgan. O'yin haqidagi ilk ma'lumot shu davrda qayd etilgan. O'sha kezda u hammaga yaxshi tanish futboldan keskin farq qilardi. To'p o'rnida cho'chqaning quruq no'xat solib to'ldirilgan peshob pufagi ishlatilardi. Qo'l oyoq bilan o'ynashga ruxsat berilgandi. Raqibni do'pposlash, yiqitish, dahanaki jang uyushtirish, qo'l ostida bor narsa bilan urush va hatto jarohat yetkazish ham mumkin edi. Mavjud birgina qoidaga muvofiq oldindan belgilangan joyga to'p yetkazib kelinsa bo'lgani edi. Ma'lumki, futbol matchida ikki jamoaning darvozabonlar bilan birga jami 22 nafar o'yinchisi ishtirok etadi. 13-asrda esa ishtirokchilar soni 100 ta yoki undan ham ko'proq bo'lishi mumkin edi. Match bugungi ishqibozlarning tushiga ham kirmagan dahanaki jangga aylanardi qo'yardi. O'z chiqarish, ur yiqit, besh burchak, kalla chopish. Lekin ular bundan battar. Istasan yaxshi o'yin o'rgataman, faqat qo'rqma, qochib ketmayman o'zing qo'rqmaguningcha. Angliyalik solnomachilarning yozishicha, o'yindan keyin ko'plab futbolchining qo'l oyog'i singan, tishi, ko'zi urib chiqarilgan, yanog'i ko'kargan holda maydonni tark etardi. Holi kelsa albatta. Ba'zan jon taslim qilganlar ham bo'lardi. Ana sizga haqiqiy erkaklar o'yini. Hakam yo'q edi. Raqib bilan bahslashib qoldingmi? Urib boshini yor. To'p ortidan qavasga yugurib, bo'lar bo'lmasga yiqilaveradigan hozirgi boyvachchalarning ojizona urinishlari o'rta asr Angliyasi futbolchilarining ensasini qotirishi turgan gap edi. Angliya qirollari futbolni taqiqlashga urinib ko'rdi. Edvard 2, Edvard 3, Richard 2-day hukmdorlar futbolni yoqtirmasligiga har doim bitta sabab bo'lgan. Qirollik qurollik kuchlari safini kamonchilar bilan to'ldirish uchun yollanma askar kerak edi, ammo nomzod yetishmasdi. Birining oyog'i singan, birining qo'li. Yashasin futbol. Taniqli qirol Genrix 3 ham sportning shu turida kuchini sinab ko'rishga ulgurgan. Yoshligida u ashaddiy sportchi edi. Ko'p futbol o'ynardi, hatto o'ziga maxsus butsi ham buyurtma qilgan.
Quruq havoda shu poyabzalning og'irligi 1 kg, namiqsa rob borasa 2 kg bo'lardi. Lekin keyinchalik futbol hazrati oliylarining joniga tegdi va u 1548-yilda to'p o'yinini taqiqlab, buyruqqa itoat etmaganlar qamoqqa olinishi va hatto qatl etilishini amr etdi. Faqat futbolchilargina emas, o'yin o'tkazilgan maydon egasi ham jazolanardi. Futbol qonundan tashqari deb e'lon qilindi. O'yinchilar yetkazgan shikast va zarar sababli omma odamlarning o'yini deb nom berildi. Tabiiyki, bu chora odamlar futbol o'ynashiga to'sqinlik qila olmadi. Lekin endi match sherifning ko'zidan narroqda o'tkaziladigan bo'ldi. O'sha davrda Angliya qonunlari tartib-intizomni saqlovchi xodimlarning e'tiborsizligi tufayli amalga hamin qadar oshardi xolos. Futbolchilar tez yuguradi. Qonun buzarlarni ushlab olish oson emasdi. Futbolga qo'yilgan taqiq Shotlandiyada 1592-yilda, Angliyada esa 1603-yilda bekor qilindi. Biroq futbolning shaniga dog' tushib bo'lgandi. Faqatgina 19-asrda qoidalar hozirgi tartibga o'xshay boshlagach, o'yinni ta'qib qilish to'xtadi. Mana endi bu ajoyib o'yinni millionlab odam zo'r ishtiyoq, bir olam zavq-shavq bilan tomosha qilyapti. Mushlashish u yoqda tursin, qoidadan chetga chiqsa ham o'yinchiga sariq u qizil kartochka ko'rsatiladi. To'g'ri, ba'zan g'azabni jilovlab bo'lmay qoladi, lekin shunday paytda bir parcha qog'oz alp kelbat erkaklarning tanobini tortib qo'yadi desak, mubolag'a emas. Tarix eng yaxshi o'qituvchi deydilar. Men esa tarix eng yaxshi suhbatdosh ham degan bo'lardim. Mashhur olmon shoiri Heinrich Heine haq. Chindan ham tarixdan-da yaxshiroq suhbatdoshni topish qiyin. Eng muhimi, qiziqarli mavzu ma'lumotlari hech tugamaydi.